Bugün bilasizmi, ustoz san'atkorni shogirdlarini, ustoz san'atkorni farzandlarini taklif qilganmiz. Albatta. Siz men sahnaga Alloh rahmat qilsin Muhammad Karim Soyevni farzandi hamda shogirdlari bor. O'shalarni men davramizga taklif qilaman va kursimizni bugun chiroyli qilib xotirlab, eslashib, bir chiroyli olib boramizga umid qilaman. Nuchyo sastav, vi gotovi? Раз, два, и ран-та-там, там ран-та-там. Опа! Xushkepsizlar, xushkepsizlar. Tanishib o'taman. Hurmat, Yenisbek, siz bunday mayda shuyda bizga o'xshagan odamlarni yaxshi tanimaysiz. O'shaning uchun men og'a tanishtiraman sizlar albatta. Bu yigitimiz ustoz san'atkor Muhammad Karim Soyev farzandi. Anvarbek Soyev. Xushkepsiz, kujonim. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Endi biz 4-tavini bijurni pastda yotadigan xopimiz bor. Pastda bunday katta 5-inchi pavilyonimizda bilasizlar, yotoqxonamiz bor. Shu yerda xabar. Abrorjon. Abrorjon do'stim. Assalomu alaykum. Farruxjon familiya nima edi? Farruxjon Nabiyev, bular hammasi ustoz san'atkorni o'zi, mana asl shogirdlar. Xush kelibsizlar, o'tirib olinglar. Marhamat. Xush kelibsizlar. Demak, men bir narsani bilaman, og'a, endi siz bizdan ko'ra siz ko'p bilasiz, Jenis og'a. O'sha voy alamjon qo'shig'i yigit jiyan senga xalaq bermayapmizmi? Nima bo'ldi? Voy alamjon qo'shig'ini ustani o'zidan boshqa chiroyli ma'lumcha hech kim aytmagan bo'lsa kerak. To'g'rimi og'a? Voy alamjon deb nechta kostyumlar Allah'a bu gitgene, kimçizge gitgene. Yok öyle mi? Kasım geçer miydin usta? Ya o şey konkursda şuna kabul gönü ki. İmperializasyon bu gönü. O şey mahalde özlüğünü, o şey klip digen narsa bu gönü ki. Ham bir cahide turup aşul etkenlere de, o şey aşulan içi kırp gitgenlere de. Şuna kadar rolge kırp gitgenlere de ki. Ha, o bir uşa baytı. O bir uşa baytı. Karen kurduzmuşsuz, kuhna adamsız. Yeniz ama siz kuhna adamsız. Abrar bir ki. Tarıkını bilerle, tarıkını. Tarıkı bilas, mikrofon koy verirle Abrar ki. Abrorjonni muborakbod etmoqchi edim. İkinci o'rin bilan. İkinci o'rin bilan. Ya, aytingiz, tabriklayman, ukajon. Rahmat. 0790 deshtim. Tabriklayman. Tagidan shamol o'tsin. Yaxshi. Bundan-da ulkan zafarlar tilab qolamiz, Abrorjon. Siz ko'rdingiz finalni? Ko'rdim. Artist finalni ko'rdingizmi? Lekin haqiqatan ham yorib taylashdi bunda, gap yo'q. Albatta. Faqat bitta iltimos ukam, bundan keyin Zo'r TV kanaliga chaqirganimizda kelmayman, vaqtim yo'q, soqqasini bersam boraman degan gap so'z bo'lmasin. Chelda shuncha yurding. To'g'rimi, og'a? Nima qilamiz? Demak, o'sha ustoz san'atkorni qo'shig'i bilan boshlaylik. Jenis og'a, Jamshid. Alamjonmi? Alamjon bilan. Va! Alamjon o'rtoqlar. Ruxsat berdingiz? Alamjon ekan aytsa. Ruxsat berdingiz? Albatta, albatta. Demak, ustoz san'atkorni farzandlari ruxsat berishdi. Nima qilamiz? Ana. Ha. No, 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 no. Yengeler hoşyar buldum
Alamli, alamli bir iş qilishimiz kerak siz bilan. Reklamami? Alamli reklama de. Oddiy reklama emas. 30 sekund vaqtingiz bor? Yo'qmi? Umuman, alam qilsin dil shotaka. Bir ijod kelib qoldi mayli. Bizda Zo'r TV da reklama, undan alamli reklama, undan keyin alamli qo'shiqlarimiz davom etamiz. Marhamat. Efirda jonli konsert bo'ladi, sababi ustoz san'atkorni farzandlari, shogirdlari tashrif buyurgan, yana bor shogirdlari hali. Bir necha daqiqadan keyin taklif qilamiz. O'sha joyi bor. Kabror boya reklamadan oldin ayta olmadik shu qo'shiqni. Anvar keling, o'sha joyi bor. Ustozni o'sha mashhur qo'shiqlarini. Ada bo'ldi mug'alli. Ada bo'ldi. Samma qanaqa falish aytdik. Ko'ryapsanmi, nikajdim bunaqa falish. Dilshod aka, shunday iqtidor egasi bor ekan. Shunday go'zal ovozingiz bor ekan. Ha, endi sizning ovozlaringizni oldi bizni. Ruscha qilib aytganda pechka deydi-ku. Yo'q, nima uchun? Shogird ustozimizni Jamshog'a, Jinisog'a Farrux Nabiyev bu ham zo'r qo'shiq aytadi. Hozir yana bitta mashhur qo'shiq bor. Qirg'ona go'zalsan. Ha, qo'shig'imiz qani ketdi-ga. Vodil quva soy oldi arg yashnadir ishdan Farg'ona go'zalsan Farg'ona go'zalsan Vodil quva soy oldi arg yashnadir ishdan Farg'ona go'zalsan Farg'ona go'zalsan Vodil quva suv tash
yashnag'i zo'r yangi yozon Farg'ona go'zalsan Farg'ona go'zalsan Bog'dod quva so'q tashnag'i zo'r yangi yozon Farg'ona go'zalsan Farg'ona go'zalsan Uch ko'prigida hosil bo'l yashna chaman zor Güzelsin, Farg'ona güzelsin. Yağmurlu salkın hava ancak getir kal. Farg'ona güzelsin, Farg'ona güzelsin. Farg'ona go'zalsan Anchur va anor shaftol noy olma uzumzor Hosilda unumdor Hosilda unumdor Oltin qo'l oltin dil xalqingga sharafshon Sirdaryo go'zalsan Sirdaryo go'zalsan Gözlerim uçgan Farg'ona güzelsin Farg'ona güzelsin Bağrım seni cennet kebi Bağrın yetkeşti Derya kebi taştı Derya kebi taştı Raşit seni şeyda Bulban eyledi dostan Farg'ona güzelsin Farg'ona güzelsin Vadil kuvasay Vadil kuvasay Aldı arıq yaş nedir iştan Farg'ona güzelsin Farg'ona güzelsin Toshkent güzeli deyişizdi Şu cayla ayet buka canım Toshkentim güzel sen ait bu mesela koymaydı bu kız. Yazılar bir kol Soy oldu arıq yaş nedir iştan Toshkent güzelsin Toshkent güzelsin Çelamza Yunusabat Sergeyle'nin yaşlanbat Toshkent'im güzelsin İsam Köcan Bereket ol Rahmat Fatı Gelin Koryasım Cenizaga Ana ana Men bu gönlümde Karakalpak güzelsin de var abi Karakalpak güzelsin Kullas Uzbekistan güzelsin de Baladez, ki canım. Bu bala canlı aytadı özü. Ustazı hamma şagirdleri canlı aytadı. Mikrofonda avalin de. Mana marhamat, yigitler. Ben sizge bir narsaga aytmoqchiman. Ben şu ustaz Kırgızistan şairi Muğanni bilen. Judayam Muğanni'nin sözlerden judayam köp. Faydalangan. Dilşonda aka, siz o'qituvchiga o'xshab turibsiz. Hozir mehmonlarimiz bitti-bitti turib, bolalar yosh hali. Keling. Andisha kuchli. Yo, chunki sababi ustozni ko'p qo'shiqlarini eshitsangiz, mug'annini so'zlarida juda ham ko'p. Aynasam ham qo'shiqlari bor. Oq nima edi? Oq buyra. Qirg'izistonda oq buyra degan daryo bor. Menimcha o'shda. O'shda oq buyra degan daryo bor. O'sha yerda mug'anni degan shoir o'tganli. Juda ham ko'p she'rlarini Muhammad Karim Soyevov olib ijro etganlar. Mana shu qo'shiqni tarix to'g'risida ozgina gapirib beringda, Anvar aka. Avvalambor assalomu alaykum. Endi salomlashyapsizmi? Muxlislarga, aka-uka, yor-birodar, do'stlarga. Mug'anni G'anijon Xolmatov bo'ladilar, u o'shli shoir bo'ladilar. Endi Qirg'izistonning faxri hisoblanadi shoir bo'yicha. Shavkat Rahmon, Muhammad Yusuflarning ustozi bo'ladilar. O'sha inson Ko'p she'rlarni yozgan shu Sherali Jo'rayev ustozimiz va boshqa ustozlar ham ijro qilishgan juda ko'p taniqli ashulalar. Shulardan biri Oq buyra degan Oq buyra. Bu nima u? U tuyani bolasini Oq buyra deyiladi. O'sha haligi
mahallalardan çıkanlara da şimdi ok buyra su akar. Süt köşeb şuna oppoq bo'lgani uchun haligi joyda oq buyrani suvi tezroq oqib ketsin. O'sha yorim umr yo'ldoshiga yoqib ketsin. Bizga visol eshiklarini ocha olmasdan derazadan giryon giryon boqib ketsin deb o'shanda yozgan shunday qildi. Undan ko'ra qo'shimcha eshitsak-siz. Jinsa ham nur ustiga alo nur bo'lar. Bugun boya aytganimdek bugun dardlashadigan kun. Yorim muhabbat tashlab ketgan olib ketgan. Nima qilaylik? Ado qilding. Hayot shunday iborat-ku. Hayot shunday iborat-ku. Bir kami to'lmagan dunyo, jinsalar. Keling. Siz ham tordami? Voy, baraka topinglar bugun tori kecha ekan. Haqiqiy madaniy kecha azizlar. Ko'ryapsiz. Bitta kim yetishmayapti bilasizmi? Rixsilla kelishmayapti. Voy. Rixsilla bo'lganda sizga gap bermasdi bu yerda. Bunaqangi davraga Jamshidaqa. Rixsillaga bor bizda. Ko'rsangiz, o'sha rixsillaga bunaqangi ijodiy kechani juda ham chiroyli. To'g'ri. Baboranlar. Baraka topsinlar. Nucha, tayyormisizlar? Qani? Oq durani suv tezroq oqib ketsin. Yorim umr yo'ldoshiga yoqib ketsin. Oq durani suv tezroq oqib ketsin. Yorim umr yo'ldoshiga yoqib ketsin. Bizga visol eshiklarin ocholmasdan o'rgilay. Derazadan giryon giryon boqib ketsin. Bizga visol eshiklarin ocholmasdan aylanay. Derazadan giryon giryon boqib ketsin. Yorim umr yo'ldoshiga yoqib ketsin. Kunda yor begonaga aylandiya o'zga uyga kelin bo'lib saylandiya va'dalarim unutalmay qiylandiya va'dalarim unutalmay qiylandiya ismim tezroq eslardan chiqib ketsin ismim tezroq eslardan Bu yollardan armon o'tar oxir yo'q Muhabbatdan uni go'zaldan mohir yo'q Doston bitar zuhrosi bor tohir yo'q Doston bitar zuhrosi bor tohir Yozganlarim yolg'iz o'zi o'qib ketsin. Yozganlarim yolg'iz o'zi o'qib ketsin. Gözlariga oq munshoqlari taqib ketsin Yorim umr yo'ldoshiga yoqib ketsin Haligi kechirasizlar qolur Haligi ko'zlariga oq munshoqlar taqib ketsin Nima uchun deganda Haligi ayol kishi har bahorda esga tushib muhabbatim deganida Ayollarimiz, onalarimiz, opalarimiz Haligi farzandni dunyoga keltirayotganda o'sha o'lim bilan olisharkanda shunda Ayol farzandli bo'lgandan keyin ko'ziga dunyo bahor bo'lib ko'rinib ketar ekan. O'shinga haligi shoir aytayaptiki, har bahorda esga tushib muhabbatim ko'zlariga oq munshoqlar taqib ketsin. Yorim umr yo'l
kişiye yok kesin yarım umur yıldaşıya yok kesin yok kesin yok kesin. Chiroyli ijro, juda ham chiroyli qo'shiq. Gap bo'lish mumkin emas. Men, ha, bilasizmi, bu qo'shiqni tushundi-de, juda ham kuchli. Men romantikaga olib kelib taqamasdim. O'ldim kuydimga olib kelib taqamasdim. 18+. Juda ham kuchli mantiqiy qo'shiq. Ana. To'g'rimi dedingiz? Keyin savol bermoqchiman yigitimizga. O'tirib olar, o'tirib olar. Mayli ismi o'tgan yo'q, o'tirib olar. O'tirib olar, o'tirib olar. Endi mana hozir Dilshod aka, bilasizmi, boshlovchi sifatida bugun shunday bir manipulyatsiya qilyapsizki, biz ham o'rnimizdan tursak, savol berishga haqlimiz. O'rnimizdan turmasak, o'tirgan joyimizda gapirmasakmikin degan bir istihola ham bo'lyapti-da, ayni daqiqalarda. Cholg'unim. Milliy cholg'u asbobidan foydalanayotganda o'zi juda ham bir noodatiy tarzda qo'lingizga ushlab ko'rinib turibdi, professionalsiz bu yo'nalishda ko'rinib turibdi. O'zingizni stilistikangiz bor, o'zingizni yo'nalishingiz bor, to'g'rimi? O'zlarini xarizmalari bor. Bu qachondan boshlandi? Yillar mobaynida shakllandimi yoki? Men shu 12 yoshimdan shu odamlarni otamni etaklaridan tutib shu san'at sohasiga chiqqanman. To'y xizmatlariga, tadbirlarga o'zim o'rganganman, menga anu biroq o'rgatmagan, tarchalishni ham endi ko'rib o'rganganman. Ozgina 1-2 yil ashul etmay qo'ydim, shunga ozgina qoqilish bo'lib qoldi. O'shanga ovoziga uzr so'rayman, lekin ovozingizga o'rtalar bizda soqolish bor, zakaz qilyapti. Biroq. Va bizda soqolish bor, hurmatli efirgadagilar, gotovmiz, nomer adi. Demak, ketdi, g'afaro. Zo'r tuzda reklama. Jenis og'a, men ustozi farzandini yana bir so'ramoqchiman. Mana shu ustozi birinchi qo'shiqlari qaysi edi? Birinchi qo'shiqlari o'zi asli o'zlari ijro qilib, o'sha ixtiro qilgan ashulalari ayib etmang do'stlar, bu savdo bormi faqat mening boshimda. Kimni etmas bu hayot shaydo, kim kuylamas mening yoshimda. Bu qo'shiq ustan qo'shiqlari, ha? Ha, shunaqa aka. Sheri kimniki bilmaysizmi? Erkin Vohidov aka. Voh, Erkin Vohidov she'ri. Muhammad Karim Soyev musiqasi. Endi buni juda ham chiroyli qo'shiq. Hozirgi akalarimiz boshqacha yo'nalishlarda qilib etib chiqishdi. Endi cover to'g'risi mehmon Qobil qarindoshingizmasmi? Dizayn. Dizayndagi Qobil. Yomon o'xshar ekan. Original bo'ldi. Joy ham o'shatdi-ku Qobil. Yana ozgina ossangiz Janob Rasulga o'xshab ketasiz. Ha, to'g'ri. Ha, yo'q, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin hozir qarab turibman, ustani yelka qoqib qo'shiq aytadilar, siz aytdingiz. Lekin tavlat joyida. Haqiqatan ham ko'p to'yga borganda shu usta kostyumini o'zi aytmoqchi, yerga urgan ekanda, shu ana men o'zim guvoh bo'lganman, Andijonda bo'zda to'yda bo'lganimizda shu bir 300 odam, 400 odam o'tirganda shu ustani o'sha joyini kutishdi-da. Voy anam jon, jon alam. Bo'ldi shunday kostyum yechib. Men aytdim bir 114-chi kostyum ketdi yo dedim. Ana ana. Shunday yerga bitta urildi. Har bir san'atkor fishkasi bo'lganda jinsi. Albatta, albatta. Dilshod aka har safar shunday bo'lganmi yoki? Endi uni men bilmayman. Men sastatda har safar sastatda unday yurmaganman. Men iPad ko'tarib yurmaganman. Mana eshitishim bo'yicha har safar shunaqa bo'lgan. Faqat shu kostyumni Dilshod aka jinsi aka biladi. Kostyumni otgan joyi uchun odamlar kutadigan bo'lganda. Mana masalan kostyum keraklar chaqirganda ko'proq. Kimlik zo'r pidjak kerak bo'lsa ustadan chaqirdiga. Loji bo'lsa arzonroq kostyum olib yerga otaverganda. Nusret, Nusret ham bizda o'rgangan ekan-da, qarang go'shlarni ochish. Kim? Nusret. I. O'rgangan-da. Bizda olganda uni. To'g'ri, hammasi. Kostyum ochdi bizda olgan. Mana uni bor-ku. Sirdaryoda olgan buni. Mana shu ko'zimni oldiga shu kartina keldi. Mana uni bor-ku. Bizda baliqqa qanday tushib, bilasizmi? Yo'q. Mana unday qisipamiz. Faqatlar ham jo'r. Rahmat, rahmat. Rahmat. Ha. Labbay og'a. Tori bilan ovozni balandroq qilib beringda, udanliklarni sal pasaytiring. Tushundingmi akajon? Ana bizga ovoz kerak, so'z kerak, dard kerak. Dard ana. Olgani o'zi bo'ladi. Qay tushundingmi akajonim? So'ragan narsasini ber. Usta, bir mazza qiling. Ha,
nişanım kaydasav Hacri nişandır fitnede Fitne nişanım kaydadı Atrın saçıp girdi baha Sumbul unu yüz bin kata Deştire saram ey saza Ayt kim ki canım kaydadı Deştire saram ey saza Ayt kim ki canım kaydadı Şanım kaydadı Hacrimi açıp alam Şekerim şanım kaydadı Bugün ustozi qo'shiqlaringizni juda ko'p ijro etardik, lekin vaqt oliy hakam. Hurmatli mehmonlar, Jamshid aka, Farruh, ustoz san'atkor farzandi Anvarbek. Rahmat kelganingiz uchun umid. Kelganlaringiz uchun rahmat, chunki xafa bo'lmaysizlar, vaqtimiz yetib keldi. O'shaning uchun xayrlashamizga umiddaman, Jeniz aka. Albatta, albatta, aziz do'stlar. Uxlamaysizmi ko'rsatuvning eng oxirgi lahzalarida shu esga chiqqanda xafa bo'lasiz-da. Bugün vaqt tez o'tib ketdi çünkü zor qo'shiqlar bo'ldi. Nafaqat milliy yo'nalishda, balkim rep, rock'n'roll. Lekin yomon aytding, lekin bor, ko'rishmoqchi ekan. Zo'r bo'ldi. Zo'r chiqdi, zo'r. Gap bo'lishi mumkin. Hammaga xayrli tun, aziz do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Demak, bizda vaqtimiz yetarli, har birta mehmonimiz, teletomoshabinlarimiz bilan qolaversa, o'zlarining muxlislari bilan alohida, alohida xayrlashib bo'lasiz. Siz mana bir rep qilib xayrlashib berasiz. Umid yo'q, xayrlasha qol umid. Sendan boshlaylik. Hammaga xayrli tun tilaymiz. Hamma muxlislarimizni, yaqinlarimizni, ota-onalarimizni, yaqin birodarlarimizni baxtimizga sog' bo'lishsin. Xayrli tun hammaga. Kamina kamtir umidshoh. Allarjon. Come on. Avvalambor bizani ko'rib turgan, eshitgan opalarimiz, akalarimiz, singillarimiz, yor birodar, do'stlarimizga rahmat. Shunchalik odam eslab, mana shu ko'rsatuvlar qilsizlarga. Sizlarni Alloh qo'llasin. Hammamizdan yurtimiz tinch bo'lsin. Xonadonlarimizga Alloh tinchlik, omonlik, sog'lik, salomatlik, xotirjamlik, fayzu barokatlar, xayrlar ato qilsin.
Yaxshi niyat qilgan barcha birodarlarimiz niyati yetsin. Ko'rsatuvga ham rahmat. Rahmat. Lekin Rostan ham qabul aka o'xshab ketarkanlar. Yonida o'tirib. Farruxbek. Monitorda ko'rdingizmi ayniqsa? Zo'r TV kanaliga kattakon rahmat. Xudo xolasa yaxshi-yaxshi ko'rsatuvlarda, yaxshi-yaxshi ijodlar bilan kelish nasib qilsin. Katta. Jamshid aka. Marhamat Jamshid. Hammaga xayrli tun. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ya'ni keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha. Abror aka jonim sog' bo'lgan, salomat bo'ylar. Endi bitta sho'x tarona va ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Albatta, ajizlar siz bilan xayrlashar ekanmiz. Xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik, fayzu baraka tilab qolamiz. Osmoni musaffo, jannat makon ona diyorimizga ko'z tegmasin. Ko'rishguncha. Xayr. Mana ketdik, hoppa! Kimga aytmay yoring bo'lib, hech kimga aytmay yoring bo'lib, yoningda yursam mojnamu, yoningda yursam mojnamu, padrushka qilib, gulyat qilib, padrushka qilib, gulyat qilib, yoningda yursam mojnamu, yoningda yursam mojnamu. Красавица деп аташа дур, Исминг саны, Исминг саны, Исминг саны, Гарнила дур, Красавица деп аташа дур, Кора көйлә яраша дур, Кавалерин болсам мужнамы, Йоминг дейсам мужнамы, Hech kimga aytmay yoring bo'lib, hech kimga aytmay yoring bo'lib, yoningda yursam mojnamu, yoningda yursam mojnamu.